Dostlar, kadırdanlar, men uchun aziz bo'lgan qarindoshlar, hammaga assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Nima deymiz? Xudo xolasa, mana bugun 19-aprel sanasi 2021-yil, Sankt-Peterburg shahridaman. Men aytajak yangiligim bor. Hamma qadrdonlar, yurtdoshlar, migrantlar, Rossiyada yurgan do'stlarga noqonuniy mehnat migrantlari Rossiyada vaqtincha qolishini qachongacha qonuniylashtirishi kerak? O'zbekistonning tegishli idoralari Rossiya Federatsiyasi hududida noqonuniy bo'lib turgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining maqomlarini qonuniylashtirish borasida chora-tadbirlar amalga oshirib kelmoqda. Jumladan, 2021-yil 18-aprelda Rossiya Federatsiyasi prezidentining yangi koronavirus COVID-19 infeksiyasining tarqalishi xavfi tufayli chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning Rossiya Federatsiyasida huquqiy maqomini belgilash bo'yicha vaqtinchalik chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Ushbu farmon doirasida Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasining Rossiya Federatsiyasidagi diplomatik vakolatxonalari hamkorligida 2021-yilda Rossiya hududida vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan 50 700 nafar fuqarolarimizning maqomi qonuniylashtirildi. Hozirgi kunda ushbu farmonga kiritilgan o'zgartirishlar asosida Rossiya hududida noqonuniy bo'lib turgan xorijiy davlat fuqarolariga 2021-yil 15-iyunga qadar o'z maqomlarini qonuniylashtirishga ruxsat berildi. Bu haqda Tashqi migratsiyasi agentligi xabar bermoqda. Shunga ko'ra Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirligi bilan o'rnatilgan hamkorlik asosida Rossiya hududida huquqiy maqomi qonuniylashtirilishi kerak bo'lgan 300 ming nafardan ortiq O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining ro'yxati shakllantirildi. Ushbu ro'yxatdagi fuqarolarning O'zbekistondagi manzillari bo'yicha mahallabay o'rganishlar asosida uyma-uy yurib, hamyurtlarimizning oila a'zolariga Rossiya Federatsiyasi prezidentining yuqoridagi farmonining mazmun-mohiyati to'g'risida tushuntirishlar berib borilmoqda. Hozirgi kunda ushbu tushuntirish ishlari doirasida 200 ming nafardan ortiq fuqarolar qamrab olindi. Bu tadbirlar davom ettirilmoqda. Shu fursatdan foydalanib Rossiya Federatsiyasi hududida noqonuniy ravishda bo'lib turgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari 2021-yilning 15-iyuniga qadar yashash joyidagi tegishli Rossiyaning ichki ishlar organlariga murojaat qilish orqali Rossiya Federatsiyasi hududida bo'lishlarini qonuniylashtirish huquqidan foydalanishga chaqiramiz. Bunda Rossiyaning ichki ishlar organlari tomonidan noqonuniy ravishda bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolariga nisbatan mamlakatdan ma'muriy chiqarib yuborish, deportatsiya qilish choralari qo'llanilmaydi hamda ularga yashash joyidagi migratsiya bo'limidan qayta ro'yxatdan o'tish imkoniyati beriladi. Ushbu masalada O'zbekiston Respublikasining Sankt-Peterburg shahridagi bosh konsulxonasidan huquqiy maslahat olish uchun quyidagi telefon raqamlarini qoldiramiz. Ana aziz yurtdoshlar, hammangizni shu qonuniy yurishlaringizni talab qiladi. Agar kim noqonuniy bo'lsa, tez mana so'rab berib qo'yibdi 15-iyulgacha, xudo xolasa shunga qadar hamma dokumentlarni to'g'rilab, yaxshi yurishga harakat qilinglar. Aziz yurtdoshlar, hammangiz omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Ko'rishguncha yaxshi kunlarda, to'ylarda ko'rishguncha.